siz ko'p aytasizda bugun yoshlar diplom oladi ya'ni yoshlarni xohlaydigan tadbirkor yo'q yoki tadbirkor xohlaydigan yoshlar yo'q ya'ni bir birini topolmayapti bu yerda muammo qanaqa judayam katta muammo bu man o'shaning uchun hali aytganimdek xalqaro sertifikatlarni olib kirishimni asosiy sababi ham shu sababi maktabda maktabda emas asosan universitetda universitetda o'qitilayotgan narsa tadbirkor talabiga javob bermaydi tadbirkor xohlayotgan narsani universitet o'qitmayapti universitet o'qitayotgan narsani tadbirkor xohlamayapti bu narsa noto'g'ri ya'ni xalqaro universitetlarni agar nazarga soladigan bo'lsangiz biza hozir universitetda shu narsani tadbiq qilishni boshladik keys study deydi ya'ni bitta tadbirkorni joyiga borib sanda nima muammo bor shu muammoni universitetni ichida hal qilishga o'rganamiz ya'ni hamma o'tirib shu narsani chizib chiqadi bu narsani o'rganib o'sha tadbirkorga bersa tadbirkor ularga grant beradi yoki o'sha bolani o'qishga yoki ishga olishga imkoniyat yaratadi bizada bu narsa yo'q ya'ni universitetlar tadbirkor xohlayotgan narsani o'qitmayapti borib hey so'rab turib sanga nima xohlaysan nima hal qilishimiz kerak nimani de, o'qitishimiz kerak degan narsa juda kam va biza hozir universitetimizda shu narsani tadbiq qilib bolalarni o'sha korxonalarga yuborib korxonalarda nima muammo bor o'sha muammoni kelib darslikda o'tadigan qilish kerak ya'ni nazariy emas amaliyga ko'proq urg'u berish kerak tajriba ko'proq kerak albatta